Сегодня 400 тысяч, 40 тысяч за бизнес. А конкуренция есть? Да, есть. Есть? За 5 тысяч такой же пакет, только дешевле. Мана Максатан пилот был. Шахси самолет. Шахси самолет пилота. Такой летал, вдруг ветер, самолет вот так вот сдувается. Он перевернулся, что ли? Ну, почти перевернулся. А. Его разровняли, посадка была мягкая. Tasavvur qiling, $7 turgan Parker Duofold hozirgi kunda $1000 turadi. Mana shu Rollingda yozgan chernoviklarini $1 million ga sotib olishgan, bilasizmi? Assalomu alaykum. Bugun mana yaqin yarim yildan so'ng Alijon bilan yana birga uchrashib, shu davr ichidagi yutuqlar haqida gaplashmoqchimiz. Alijon, tayyormisiz? Ha. Ketdikmi? Yaxshi. Alijon, mana hozir yozgi ta'til kanikuli. Necha kun o'tdi yozgi ta'tildan? 2 oy, 3 oy bo'ldi. Yo, jami 2 oy, 3 oy bo'ladi. 3 oy bo'ladi jami, ha? Jami 99 kun bo'ladi yozgi ta'til. Shundan yaqin yarimi o'tdi. Yaxshi o'tyaptimi ta'til? Yaxshi o'tyapti. Nimalar qilyapsiz? Suzishga boryapman, angliyskiga boryapman, kitoblarimni o'qiyapman. Kitoblaringizni o'qiyapsizmi? Hozir maktab emas-ku, nima kitob o'qiyapsiz? Man qo'layapman. O'zingiz xohlayapsizmi? Ha, yaxshi. Alijon, bugun siz bilan asosiy intervyumizni ruchka va kitobga bag'ishlaymiz. Lekin mavzuga o'tishdan oldin men sizdan maqsadingizni bir eslashingizni xohlar edim. Menda maqsad bor degan edingiz. O'shani bir qaytarib bering. Hayotdagi maqsadingiz qanaqa? Mani maqsadim pilot bo'lish. Qanaqa pilot? Shaxsiy samolyot. Shaxsiy samolyot piloti. Shaxsiy samolyot piloti bo'lishligi uchun nima qilyapsiz? Kitob aviatsiyani o'qiyapman. Yana? Video ko'ryapman. Video. Yana? Yana aviamodelирование bordim. Mana shu narsa eng muhimi, mana shu aviamodelирование to'garagiga bordingiz, 2 oy qatnadingiz, samolyot yasadingiz. Yasadim. Yasadingizmi? Uchirdingizmi samolyotni? Uchirdim. Как он летал? Хорошо. Как? Высоко, невысоко? Высоко летал, вдруг ветер, самолет вот так вот сдувается. Это Он перевернулся, что ли? почти перевернулся. А. Его это разровняли, посадка была мягкая. А. И мой самолет вышел так высоко, что второй раз тоже смогли полетать. Серьезно? Да. А. Ну вот во второй раз хлопок послышался, и самолет упал. Понятно. У него оказался вот этот сервопривод сгорел. Понятно. Xo'p, yana qanaqa tayyorgarlik ko'ryapsiz? Pul yig'yapsizmi, pul? Ha, yig'yapman. Necha pul qilib qo'ydingiz? Manda или bugun. 50 ming? Bugun сегодня 400 тысяч, 40 тысяч за бизнес. Что за бизнес? Корм для птиц 8 тысяч пакетик. Серьезно? А где ты продаешь? В ЦУМе. Серьезно? И покупают? Там вот в воскресенье не работает продавец, откуда берут весь корм, поэтому и мы приходим. Ты пользуешься этим, да? Да. А конкуренция есть? Кто-то другой еще продает? Да, есть. Есть? За 5 тысяч такой же пакет, только дешевле. А кто продает за 5 тысяч? Ну, вот эти есть попкорны. Как попкорны продают же. А у них подешевле получается? У них дешевле. Понятно. Ну, хорошо, я рад. Endi Alijon, men sizga bir vaqtlar asosiy mavzuga o'tamiz. Ruchka sovg'a qilgan edim. Ishlatyapsizmi? Ishlatyapman. Ba'zida ishlatmayman, но ishlatyapman. Честно скажи. Давно писал? Да, давно. Давно? А почему не интересно, да? У меня нет на чем писать, но есть тетрадь.
У меня много дел. Английский, плавание. Ага. Ну, в воскресенье можно бизнес. Понятно, Бизнес делаем. понятно. Сейчас пока не до этого. Qanaqa ruchkasi? Паркер. Parker? Паркер. Siyohli ruchka. Parker tarixini bilasizmi? Bilaman. Kim kashf etgan Parkerni? Джордж Паркер. George Parker. Qachon? 1888 yilda. 1888 yil bo'lsa, bu degani 19-asrda oxir ekan. To'g'rimi? Birinchi sotilgan Parker necha pul turgan? Nomi nima bo'lgan? Modelda? Паркер Дуафолд. Duofold. Necha pul bo'lgan? $7. Siz bilasizmi? Parker Duofold hozir ham chiqariladi. Necha pul turishini bilasizmi? Bilaman. Necha pul? $1000. Tasavvur qiling, $7 turgan Parker Duofold hozirgi kunda $1000 turadi. 100 yil o'tgandan keyin $7lik narsa $1000 bo'lib qoldi. Nima yonaqa bo'lib qoldi bu? Mana shunaqa vaqt shunaqa hech narsa o'zining joyida turmas ekan. Yaxshi, Alijon, mana bugungi mavzumiz ham ruchka, ham kitob. Hozir kanikul kitob o'qimay turgandirsiz? O'qiyapman. O'qiyapsizmi? Ha? Qaysi kitobni o'qiyapsiz? Гарри Поттер. Garri Potterning kitobini o'qiyapsizmi? Kinosi bor-ku, kinosini ko'rib qo'ymaysizmi? Kinosini ko'ryapman, faqat strashilka Kubok Огняdan keyin strashilka bo'lyapti. Men qiziqyapman, nima bo'ladi. O'zingiz qiziqyapsiz, a? Menga qarang, Alijon, mana bu yerda olib kelgan kitoblaringiz, bular hammasi Garri Potter. Nechta kitob? 8 kitob. 8 ta kitob. 8 ta kitobda agar adashmasam Garri Potterning birinchi kitobini siz o'zingizni pulingizga sotib olgansiz. Rostmi shu gap? Ha? Nimaga sotib olgansiz o'zingizni pulingizga? Men ko'rib qoldim. Ha, Olish qildim. olishni xohladingiz. Ha. А почему тебе понравилась эта книга? Почему ты захотел купить ее? Потому что я давно хотел такую книгу. Почему? Ну, я смотрел фильмы и в книге хотел читать. А тебе нравится Гарри Поттер сам, как человек? Да? Ты хотел бы быть на него похожим? Не совсем. А в чем ты хотел бы быть похожим? Хотел похожим, чтобы волшебником был. Ты хочешь быть волшебником? Ты хочешь палочкой? Как он говорит? Много заклинаний. Ну, например, одно, самое популярное. Expecto Патрон. Patronum. Expecto Patronum, и у тебя появился частный самолет, да? Ну, это заклинание отгоняет страшилок. Вот эти страшилки, которые Понятно. в капюшонах. Понятно. Их рисунок есть вот где-то здесь. В этой книге, да? Qarang o'g'lim, siz mana shu kitobni sotib olganingizdan keyin buvijoningiz, aya buvijoningiz opa-otajon bilan sizga mana shu 8 ta kitobni sovg'a qilib berishdi, to'g'rimi? Ha. Nechinchisini o'qiyapsiz hozir? To'rtinchisini. 4-chisini nomi nima? Гарри Поттер и Кубок Огня. Tushunali. Mana endi o'g'lim, hozir sizga yana ruchkaga qaytamiz, bitta savol beraman. Garri Potter maktabida qanaqa ruchkalardan foydalanadi? Перо. Yashang. Qanaqa pero? Перо орлиное. Но орлиное перо, это считается супер ручка у них. Они в основном пишут другими перьями. Они пишут гусиными перьями. Гусиными перьями они пишут. А орлиное перо, kim sovg'a qilgan орлиное пероni Garri Potterga? Mama. Ana kitobda yozilgan shu narsa. Germiona sovg'a qilgan Garri Potterga орлиное перoni. Eng ko'p peroda yozadigan, ruchkada yozadigan kim? Qaysi qahramon eng ko'p yozadigan nimada Garri Potter kitoblarida? Filch. Ana bilmas ekansiz. Bu shunaqa nyuanslariga ahamiyat beringda, eng ko'p yozadigan Germiona. Eng ko'p yozadigan Germiona. Chunki u dars qiladi, bibliotekaga boradi, xatlar yozadi. Germiona birinchi o'rinda.
Mana qarang, biz aytdikki, gusinniy pero bor dedik, keyin arrinniy pero bor dedik. Yana qanaqa perolar bor? Голубиная. Yo'q. Aytdachi, o'zi yozadigan pero bor kitobda. Yaxshi o'qimabsiz o'sha joyini. O'zi yozadigan pero bor. Keyin matnni, grammatikani to'g'rilaydigan perolar bor. Tasavvur qiling, bu xuddi hozirgi artificial intelligence boru. Siz agar unga komanda bersangiz, o'zi yozib beradi. Mana shunaqa perolar bo'lgan. Bilasizmi, kim yozgan bu kitobda, avtori kim? Muallifi? J.K. Rowling. Rowling. Bilasizmi, ba'zi kitoblarini poyezdda ketib turganda ruchkada yozganini? Kompyuterda emas, ruchkada ba'zi kitoblarini yozgan. Keyin mana shu qo'lda yozgan chernoviklarini auksionda sotishgan, bilasizmi shuni? Auksion bilasizmi nima? O'zi unaqa yaxshi qiladi. Yo, to'g'ri. Bu qo'lda yozgandan keyin albatta kompyuterda tergan uni, lekin mana shu qo'lda yozgan chernoviklarini auksionda sotgan. Auksion bilasizmi nima? Auksion. Biblioteka. Yo'q, auksion kim ochdi savdo. Aytdim, misol uchun mana bu qog'ozni men sotmoqchiman. Men narx qo'yaman, $1000 deyman. Siz sotib olmoqchisiz. Siz aytasizki, $2000 men sotib olaman deydi. Murod aka keyin aytadiki, yo'q, men sotib olaman $3000 deb turib, kim ochdi savdo bo'ladi. Tushundingizmi auksionda? Mana shu Rowlingni yozgan chernoviklarini $1 million sotib olishgan, bilasizmi? Qo'lda yozgan chernoviklarini. Qanchalik bu muhim qo'lda yozish. O'g'lim? Ana endi siz bilan kitobga o'tyapmiz ekan, o'g'lim. Mana shu kitobda sizga eng ko'p yoqqan narsalar nima va yoqmagan narsalar nima? Aytingchi menga. Yoqgan narsa qiziq. Hamma kitoblar qiziq yozilgan. Nimasi bilan qiziq sizga? Aytingchi menga. Qiziq nima bo'ldi Hogwartsda? Hogwarts nima u? Hogwarts uni maktabi. Maktabi. Harry Potter o'qiy turgan maktab, to'g'rimi? Yaxshi, yaxshi. O'g'lim, mana Harry Potter 8 ta kitob. 8 ta kitobni qarang. 8 ta kitobni shunaqa qalin kitoblarni siz hozir nechinchisini o'qiyapsiz? 4-chi. 4-chisi. Mana shumi? Mana uni qo'yib qo'yibsiz, zakladkani o'qib. Ha, yaxshi. Mana siz 8 ta kitobni o'qib tugatib bo'lasiz. Xudo xolisa. Keyin nima o'qiysiz? Keyin men bilmayman. Bilmayman. O'qiyman. Yangi kitoblar. Qanaqa yangi kitob? Reja qilganingiz yo'qmi hali? Ты не запланировал еще? Нет еще. У меня еще много дней, чтобы прочитать. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi o'g'lim, mana 2 yil ichida 1-2 sinf davomida 50 ta kitob o'qibsiz. Bu ko'pmi, ozmi? Ko'p. Nima berdi sizga mana shu o'qigan kitoblaringiz? Men xolos o'qish. Yo, yaxshi, nima beryapti sizga? Что тебе дает чтение книг? Он дает, знания дает. Еще? Еще что происходило в этой книге. В этой книге, да? Интересно, да, тебе? O'g'lim, mana shu qo'lda yozish bilan kitobning o'rtasida juda ham katta farq borligini siz ko'rdingiz, bugun eshitdingiz. Bilasizmi? Dunyoda juda ko'p odamlar o'tgan, lekin hammasini ham tarixda qolmagan ismlari, hammasini ham. Winston Churchill, Yelizaveta II, keyin Jack London, Mark Twain, Albert Einstein degan olim va yozuvchi qirollar bo'lgan, qirolichalar bo'lgan. Mana shular hammasi aynan shunaqa siyohli ruchkada yozishgan. Bilasizmi? Siyohli ruchkada yozishini sababi siz yozay turganingizda siz chuqur o'ylar ekansiz. Tushundingizmi? Chuqur o'ylar ekansiz. Mana shu
ishda men sizga omad tilayman o'g'lim. Agar qandaydir bir yutuqlarga erishsangiz, mana shu yutuqlarni ukalaringizga, o'rtoqlaringizga albatta siz aytib bering. Keyin mana unaqa o'tirib kameraga ham aytib bering. Nimaga siz o'qiyapsiz? Nimaga boshqa bolalar o'qimayapti? Ular o'ylanish kerak-da, balkim bizga ham bir foydasi tegib qolarmikin deb turib o'ylanib qolar balkim. Tushundingizmi, o'g'lim? Keyin siz har bitta kitobni o'qiganingizda xuddi o'sha qahramonni hayotini ko'zdan kechirgandek bo'lasiz. Xuddi o'sha hayotni yashagandek bo'lasiz. Tushundingiz? O'g'lim, bugunga bo'ladi, xudo xolasa. Intervyu yoqdimi? Yo'qdi. Nimasi yoqdi? Mavzu. Mavzu yoqdimi? Yaxshi. Davom etamizmi? Kelishdik. Omad. Amin. Allohu akbar.